Barchamizni qiziqtirgan yana bir savolga javob olishga harakat qildik. Vaziyat shunday turgan bugungi kunda bizning amallarimiz, keyingi faoliyatimiz qanday bo'lishi lozim? Bugungi kunda nima qilishimiz kerak? Bugungi kunda Allohga shukr qilishimiz kerak. Dinimizni o'rganish uchun uni o'zimizning hayotimizga, oilaviy hayotimizga, ijtimoiy hayotimizga tatbiq qilishimiz uchun sharoit yana ham yaxshiroq bo'lishini Allohdan so'rab duolar qilishimiz kerak. Boriga shukr qilishimiz kerak va vaqtni bekor o'tkazmasdan, turli bo'lmagan narsalarga urinmasdan ilojini boricha dinimiz ta'limotlarini o'rganib, to'g'ri yo'ldan borishga harakat qilishimiz lozim bo'ladi. Hech qanday qo'pollikka o'tish, kuch ishlatish, odamlarga azor berish, ularni qonini to'kish, ularni o'ldirish ma'nolari bizni dinimizga mutlaqo zid ekanligini hammamiz yaxshi bilmog'imiz lozim bo'ladi. Yaxshi tushunmog'imiz lozim bo'ladi. Shu yerda yana aytib o'tishimiz kerakki, odam o'ldirish, nohaqdan odam o'ldirish ma'nosi nafaqat islomga, balki insoniylik odatiga ham mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Alloh subhanahu va taolo inson zotini yaratibdiki, uni ulug'lab qo'ygan, kim bo'lishidan qat'iy nazar, uni jonini hurmati bor. Shuning uchun uni birov qasddan o'ldirishi mutlaqo mumkin emas. Shuning uchun insoniyat yaratilgan kunidan boshlab hozirgi kungacha birovni, begunoh kishini o'ldirishni qoralab kelgan. Ikkinchidan, insonlar turli millatlarga, qavmlarga bo'linadi. Har bir qavm, har bir millat o'zini fazilatli qilib ko'rishga urinadi, ko'rsatishga urinadi va o'sha fazilati bilan boshqalardan farqlanishga harakat qilib, shu bilan faxrlanib ham yuradi. Misol uchun o'zbek millatini olinadigan bo'lsa, biz o'zbeklar mard xalqmiz, insofli xalqmiz, dindor xalqmiz, umuz, bumuz degan faxrlanish holatlari bor. Ana shu narsalarning ichida birovni nohaqdan o'ldirmaslik kabi fazilat ma'nosi ham bor. O'zbek xalqi qadimdan mana shu fazilat bilan, demak, faxrlanib kelgan. Birovni nohaqdan o'ldirmaslik, birovni nohaqdan qonini to'kmaslik holati bo'lib kelgan. Albatta, bu islom ta'limotidan ta'sirlangan holda bo'lgan bir fazilat, lekin ko'pchilik buni o'zbekchilik ma'nosida ham tushunishadi. Ana shu ma'noda oladigan bo'lsa ham, birovni nohaqdan o'ldirish mutlaqo mumkin emas. Endi musulmon musulmonni behudaga o'ldirmasligi katta jinoyat ekanligini tushundik. Musulmon kim bo'lishidan qat'iy nazar, inson bolasini qonini to'kishi, o'ldirishi, besababdan begunoh kishilarni o'ldirishi mutlaqo mumkin emasligini ham tushunib oldik. Endi faqat insonni emas, balki mo'min musulmon odam hayvonni ham nohaqdan o'ldirishi mutlaqo mumkin emas. Ba'zi bir hayvonlarni Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizga taom, go'sht tariqasida halol qilib qo'ygan, uni ushab, ovlab, so'yib, yeyish gunoh emas, balki savob ham bo'ladi. Lekin mana shu narsa ham behudaga bo'lmasligi kerak. Mana shu ma'noda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning bir buyuk hadislari borkim, bu hadisda jonni, mutlaq jonni, insonni emas, hayvonni joni ham qanchalik qadrli ekanligini tushunamiz. Ana shu hadis sharifda aytiladiki, bir chumchuq qiyomat kunida Alloh taoloning huzurida da'vo qiladi. Nima deb da'vo qiladi? Ey Robbim, mana bu bandang mani u dunyoda o'ziga foydalanish uchun emas, o'ynash uchun qiynab o'ldirganida, endi mani haqqimni olib bergin, deydi. Chumchuq kichkinagina bir paranda. Ana o'sha siz bilan bizning nazarimizda arzimagan bo'lib ko'ringan kichik bir parandaning joni Allohning huzurida
qanchalik qimmatli ekan. Ana shu chumchuqni ov qoidalariga amal qilib, shariatga muvofiq ushlab, so'yib, qiynamasdan tozalab yesa juda yaxshi. Savob. Lekin uni behuda, hech qanday maqsad yo'q, faqat o'ldirgisi kelib o'ldirsa, mo'jjal qilib o'sha merganligini ko'rsatish uchun ursa yoki boshqa qilsa, demak bu gunoh bo'lar ekan. Qiyomat qoyim bo'lganda uni javobini berish kerak bo'lar ekan. Va shundoq ekan, odam o'ldirganni holi qanday bo'lishini tushunib olaverish mumkin. Yana bir hadis bor. U hadis sharifda aytiladiki, Alloh subhanahu va taoloning payg'ambarlaridan bir payg'ambar ketayotgan edilar, u kishini bir chumoli chaqib oldi. Chumoli chaqqanidan achchiqlari chiqib, bu chumolini uyini kuydiringlar dedilar. Shunda Alloh taolodan itob keldi. Payg'ambarga Alloh taolo aytdiki, ey payg'ambarim, seni bir kichkina chumoli chaqib olganligi uchun men yaratgan ummatlardan bir ummatni kuydirishga amr qilasanmi dedi. Ya'ni juda ham kichkina narsa hisoblangan chumolining jonini ham Alloh taoloning huzurida qadri bor. Va shunday ekan, insonni, musulmon insonni jonini qadri qanchalik ulkan ekanligini hammamiz bilib olsak, tushunib olsak bo'laveradi. Mana shu ma'nolarni biz yaxshi tushunaylik. Mana shu ma'nolarni hech qachon unutmaylik. Hayotimizga tatbiq qilib borishga harakat qilaylik. Ana shunda Alloh subhanahu va taoloning o'zi bizga madadkor bo'ladi.